Assalomu alaykum, aziz muxlislarim. Mana bugun bizda Bulung'ur tumaniga keldik. Skuterlar, mototsikllar juda ham arzon. Keling, tog'ajon, yoz keldi, bu skuterdan mininglar qani. Jigarlar, bu yerda barcha turdagi benzinli mototsikl va skuterlarga bo'lib to'lash, перечислениеga hamma sharoitlar bor. Kelasizlar. Azizlar, adres aytaman. Bulung'ur tumani, O'zbekistonskiy ko'cha.